Assalomu alaykum, Arashama Hisor ishqibozlari, aka ukalar. Akalar, bugun hafta kuniga chorshanba, 19 mart. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepo'ron qishlog'i. Xo'p, akalar, bugun narxi navosi bilan chiqaramiz qo'ylarimizni. Ikkita bolasi bor ham bor. Bolalari chalpon, ikkala bolasi ham sog'liq. Hozir shuni ham narxini aytib chiqaramiz. Bu yerdagilarni ham. Videoni oxirigacha kuzatinglar, inshaalloh. Chiroyli video bo'ladi. Xo'p, горбонос li qo'chqorimiz bor. O'ta chiroyli qo'zi qo'chqor, yuzlari oppoq bo'ladigan narsa. Dumbalari ham tikka. Buni ham chiqaramiz inshaalloh. Juda sho'x ekan, shuni baylab qo'ydik, qo'ylarga irg'ayib turadi. Xo'p, bu yoqlarda bor. Ilojini boricha hozir video qilib chiqarib, narx navosi bilan bo'ylarini o'lchab ko'rsatib boramiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Akalar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Xo'p, akalar, yoshlarga emas, yoshi kattalarga, obuna bo'lish qiynalayotganlarga mana akalar, Arabboy uz chiqadi. Подписаться tugmachasi bor mana. Mana shuni shunday etsalaring, qo'ng'iroqcha chiqadi. Yana bitta etsalaring, mana. Все chiqib turibdi. Mana shuni bitta ezib qo'yasiz mana. Bo'ldi. Mana вы подписаны deyapti. Siz obuna bo'ldingiz deyapti. Shunday qilib qo'ysalaring, qo'yishim bilan sizlarga сразу chiqib boradi. Sotildi degan gap eshitmaysizlar akalar. Obuna bo'lib qo'ysalaring, birinchidan bo'lib ko'rib telefon qilaverasizlar. Bundaqa shalpon quloq qo'zilar ikkita, ikkalasi ham sog'liqcha. Mana shunaqa qo'zilar so'raganlarga ham tavsiya qilaman. Ikkalasi ham zo'r. Xudo xolasa, onasi ham katta qo'y akalar. Birinchidan bo'lib chiqib boradi. Shuni sizlarga qo'ldan kelgancha ko'rsatib boramiz akalar. Sog' bo'linglar. Boshladik. Oxirigacha ko'ringlar akalar. Xo'p, aka ukalar, ona bolalarni olib chiqdik. Ekiza bolasi bilan. Dumbalari idishlariga e'tibor berasizlar, sut idishlariga. Idish katta, idish katta bo'lsa ikkita bolani bemalol emiza oladi. Qon to'kiza oladi, mana bolalari. Narisi ham chudachi. Chiq qochi. Chiq. Chiq. Ana. Ana chiqdi. Bolalar o'ta shalpon. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Dumbalari. Yana ko'rsataman. Xo'p, onasidan boshlaylik. Bularni ko'rsatamiz keyin. Mana onasi. Onasi akalar, ya ikkinchi bolasi, ya uchinchi bolasi, Alloh alam. So'ramabmiz. Qo'ychi, bu yerda. Mana qo'y. Tishlari oltiga Mana to'lgan. junini bosib qo'yyapman akalar, mana oy. Sizlar ko'rib olaverasizlar. Necha desalar shu. Buni qo'ychi. Mana uzunasiga, Qo'y qiyshiq turibdi. Mana uzunasiga, mana yelkasidan qo'yyapman jon akalar. Rosa emas shunaqa. Biz Ko'rib kvadrat olaverasizlar. Kvadrat bo'ladi. Ke jonivor. Tishini ko'rsatmading demanglar. Tishlar. Tishlari oltiga to'lgan. Sakkiztaga chiqyapti. Ikkita tuqqan. O'zi ikki tish bo'lganda ikkita tug'adi. Mana bular zo'rda, lekin xudo xohlasa ashlardan tushib ketadi. Mana shalpon quloqlar. Mana. O'ta chiroyli tikka dumba ikkalasi ham. Bir-biridan chiroyli, ikkala bolasi ham sog'liq. Ko'payib yuradi xudo xohlasa. Bir oylik atrofida. Onasini to'shini ko'rsating. Qo'ydi. Voy jonivor, to'shini qara. Mushinilik. O'ta yirik qo'y bu. Bu bo'g'ozli holatda juda katta bo'lgan. Shuni o'ta katta bo'lgan bu. Bo'yi 90lik narsa kichkina bo'lmaydi. Ikkita bolasi borda endi buni. Ikkita bolani boqish shunchalik jonivor. Xo'p, akalar, ko'rindi deb o'ylayman. Tuyoqlari ham baquvvat. Bu yoqqa tortchi. Oldidan ko'rsating. Ha. Ko'rindi o'ylayman, mana quloqlar uzun, bolalarning quloqlari uzun. Ikkalasi ham urg'ochi, sholpon quloq, ikizakchi akalar, ikizakchi. Bolalari ham balkim ikizak tug'ar, Alloh alam. Xo'p, akalar. Uchtasining narxi bu yerda. Uchtasining narxi 11,5 ga dastak qilib beramiz. 11,5 millionga dastak qilib beramiz. Bo'ladigan akalar. Uchta qo'ya olasizlar. Lekin yaxshi bo'ladigan yirik qo'y onasi ham. Shu chiroyli narsalar bolalari ham. Akalar, keyingisini ko'rsatishga davom etamiz. Bitta bo'g'ozimiz bor. To'rtta qisirimiz bor, ularni ko'rsatamiz hozir. Xo'p, akalar. Keyingisi bo'g'ozimiz. Mana quloqlari joylashuvi zo'r. Garbunuslari bor, yuzi silliq. Kel, jonivor, kel. Mana. Ko'rinyaptimi? Ha, to'rtishga to'lmagan, birinchisiga qochgan. Inshaalloh birinchisiga tug'ib beradi. Mana dumbalari, mana yelin solib qo'ygan, mana yelinlari. Osilib turibdi, ko'rinayotgan bo'lsa. Metod beryapti hozir. Sal tuzatib qo'ysam. Xo'p, mana metod qo'yibman. So'liq chuxolyapti akalar qo'y. 85 juni bilan 85 akalar. Chuxolyapti. Uzunligi 90. Xo'p. Bo'g'oz so'lig'imiz birinchisiga qochgan. Narxi 7 million 100 ming. So'liqlarning hammasini bugun so'mga aytamiz. Bitta qo'chqorimiz bor akalar. Oxirida garbonasi zo'ri bor, kutinglar. Xo'p, keyingisini ko'rsatamiz. Xo'p, akalar, bu keyingisi, buni quloqlari 20. Boladan ajragan bu. Bu ham 4 tish, bu bitta tuqqan akalar. Bu bitta tuqqan, bolasini olib qolishgan. Juda chiroyli sog'liq bu. Yurishini qarang. Bo'ylari ham shu 82, 83, 85 ga boradi. Mana shu bilan tengda akalar. Teng. Chunki ilk usholmadik. Dumbalari ham zo'r. Dumbalari ham zo'r, oldilari ham zo'r. Qizil. Hamma yo'q joyida akalar. Xo'p. Bo'yi 80 dan 85 atrofida. Qulog'i 20. Bu narxi akalar bo'ladigan 7,5 million. Qo'chqorga tayyor. Lekin zo'r sog'liq. Chiroyli narsa. Mana. Kimga ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar. Tumorlari ham bor bo'yinda. Biz keyingisini ko'rsatamiz. Xo'p akalar, qo'chqor zo'rroqini olaman degan aka-ukalarga tavsiya qilaman. Qo'chqor zo'ri. O'zim qarindoshimdan oldim. Dumbasiga kelsak, razrez tepasigacha chizig'i. Ayollari baquvvat, kallalari mushni. Garbunus qaranglar jonivorni. Ke, bo'ldi, reklama tushyapsan, kallani ko'tarib turchi. Kallasi, qulog'i, oyoqlari, juda chiroyli. Hozir yechib beraman. To'g'ri tursangchi. Shalpon quloq. Ko'rindi deb o'ylayman. Ular ham keng. Metrda qo'ychi. Mana endi turdi mana. Chorva endi ko'rindi. Garbonus o'ta chiroyli narsa. Ko'rindi o'yini, quloqlari zo'r. Kalla oppoq, garbonus o'ta katta. Junini bosib turibdi mana. Hozir qo'ydi. Junini halol pok bosib turibdi. 90 ga boryapti, kela 89. Uzunligi ham 90 dan oshib ekan. 90 dan oshib ekan. Vaqt o'lchab berishi buni oq kallalar brend hisoblanadi akalar. Demak, kalsosga qo'yamiz. Mana akalar kalsos qo'ydi Abduqodir. Mana 20, ровно 20. Shirinasi ham zo'r, joylashuvi zo'r. Ushlarini aytmaysizlar buni. O'ta mo'shni. Xo'p, buni liniyasi ham bor deyishdi. Men surishtirib, qaysi liniyalarni bilib beraman. Yo'q, yurgizib ko'rsatamiz. Xo'p, akalar yechib yubordim mana. Mana yurishlari. Hamma yo'q joyida. O, Tomisaydan. Mana. Mushni. To'sib tur. Mana yurishlari. Ay, jonivor sherlar oldida intilyapti. Ovoz qo'yib. Hozir mana shu qo'chqorimiz, akalar. Suykasi chiroylik. Mana. Bular kallasi chiroylik, dumbalari chiroylik. Xo'p. Buni narxi, akalar. Keyin chiqshi. Oy, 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 oy. Beni o'tolmaysan. O'tolmaysan. Oy. Yurishlari ham zo'rda buni. Odam o'tib ketdi-yu. Xo'p, akalar, narxi bo'ladigan 1,5 ming dollar. Brend qo'chqorimiz, oq yuzlik, hamma yo'q joyida. Shu barcha baqa. Jonivor, sherlar qidiryapti-da. Ma, ma, ma. Hamma yo'q ko'rindi o'ylayman, akalar. Hamma yo'q ko'rindi o'ylayman. Stoykalar ham juda chiroyli. Kimga ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar, akalar. Yurishi juda chiroyli. Akalar, narxi 1,5 ming dollar, 1500 dollar bo'ladigani. Xo'p, bizda yana qo'zi qo'chqorlar bor. Videomiz cho'zilib ketmasligi uchun. Xo'p, mana bu yoqda qo'zi qo'chqorlar bor. Videomiz cho'zilib ketmasligi uchun ertaga inshaalloh yana video qilib chiqaramiz. Hammasidan bor. Yarbonosli, Simjun hammasidan bor. Xolos, ertaga chiqaramiz. Xo'p, akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.